Jigarlar, sizlarga Lacetti ko'rsataman. Lacetti 2011. 2011 Lacetti mana aka. Yurgani 250 ming yurgani, краска si top toza deydi, tekshirib olaverasizlar. Monitor bor, qo'yilgan, видеорегистратор bor. Так что yomon emas. Bitta faqat чехол полик, чехол lar, состояние полик lar yangilab olasizlar, bo'ldi. 2011, тонировка lari bor. Orqasi manaki ko'rinishi yomon emas. Metani bor. Metani bor a? Metani bor a? Metani bor. Diskalari ham 15likmi bu? Diskalar qo'yilgan, короче, литый diskadan. Yangi balondan qo'yilgan ekan. Narxini 75 millionga beraman deyapti. 75 bo'lsa beraman dedi. Naqd bor, o'z-o'zini qo'yib olish varianti ham bor. Barter bormi boshqa mashinalarga? Qo'yamiz. Barterga qaraysizlar, o'zlaringiz qanday mashina bo'lsa kelishaverasiz. Keyin генеральный доверенность bo'ladimi, yo'qmi? Yo o'zingiz bo'ladimi? Генеральный ham bo'lar ekan. Так. Bo'ldi, telefon raqamini ayting. 99 99lik 186 186 17 05. 17 15 ha? 05. 17 05. 17 05, aloqa chiqib olaverasizlar. Mashina qayerda? Termiznikimi o'zi asli? Angordiki ekan mana, olaverasiz. Так, qadrli obunachilar, man sizlarga narxi arzon bo'lgan Cobaltdan ko'rsataman. Yili 2019 ekan. Arzonni sababini hozir aytaman. Yili 2019, mexanikada 197 ming yurgan mashina. Так, manaki 197 ming yurgan, salon ichlari состояние si yaxshi, tepalari Alcantara material, qora materialdan tikilgan. Orqa тонировка lari bor. Так, manaki orqa tomoni, tepasi top tomoni qop qora bo'lgan. Итак, narxi buni 105 million bo'lsa beraman deyapti. 105 sababi, chunki mana yerdan oldin mashina o'tganda Jigulitni tirnaganga ikkita eshigini yangi qo'ygan ekan, almashtirgan ekan. Ish yangi qo'yilgan, metallari ham bor. Bozorda 102 ga savdo bo'lgan, savdo bo'lib turibdi. 102 ning tepasiga savdolashib olaverasizlar. Mana sizlarga arzon 2019, 197, 102 ning tepasi savdolashasizlar. Naqd bor, ikkilamchi ham bor. Sal yetmay qolsa, 5-10 million yetmay qolsa, bir oygacha kutish varianti ham bor bunda. Telefon raqamingizni ayting-da, og'ayni. Telefon raqamini ayting. 99lik 99lik 681 aha, 681 76 66. 76 66. Aloqa chiqib olaverasiz. Mashina qayerdiki? Mashina Muzrabot, Yangiobod. Muzrabotniki, Yangiobodniki. Balonlar to'rtta yangi balon qo'yilgan ekan. Nima yo'q. Так, jigarlar, sizlarga mexanika, короче, ko'rsataman. Mexanika 2021, 46 ming yurgan, краска lar top toza bo'lgan, benzinda ekan, shunisi bor ekan. 2021.